Mana Kalugani многофункциональный миграционный центр ekan. Ha, odam. Tumonat. Hozir obamlar chiqsa, hozir bu nimalar ham bobolik qilamiz deyapti. Ko'pirga aytib qo'yibdilar. Hoji aka, bergan hozir yana uydagilar telefon qilishyapti. Mana shu yerdan kirilar. Uydagilar telefon qilyapti, hozir qaytarib yuboraman. Mana bunday o'tib yurib turib, bunday. Mana bunday, mana o mashina chiqib ketdi, shu yerdan kirib. Mana yo'l o'chirib turilyapti. Ikki qatordan uchinchi qatorni kirgizmaydi ekan. Mana 1, 2, 3, 150tacha odam bor. Soat 3:30da bekitar ekan. Mana ularni ishi yaxshi o'tadi, Samarjon. Yettita berib. Opalarni ishi biyla yaxshi o'tdi, sal yordam bo'ldi. Yettitadan kelsak ham mayli. Многофункциональный миграционный центр. Alo. Mana. Mana shu. Ha, deyapsizlar, maza qilib. Shu yerdan kirib, bunday mashina ichida pul to'lov ham, meditsina ham, sertifikati mana uni ikkinchi etajda. Hozir Diyorbek imtihonga kirib ketdi, ekzamenga. Keyin yana bitta kichkina bola bor, 4 yillik, Chaqirishib olasan deb. ikkovi ekzamenda. O'ta sovuq ekan, aylanib ketdik, kirib. Ayog'dan Mana. sovuq. Shu Keyinidan o'tib oldik endi. mana shu yerga kelib o'tar ekan.